Oh, o'g'lim keldi. Rossiyskiy shokoladim, rossiyskiy vodkam keldi. Ha, qanday? Zo'r ota. Bu kim mazga yor? Nachaliging ham keldimi? Bu o'g'lim dada. O'g'lim? Ismi Vlad. Voy billa, billa. Vlad? O'g'ling o'zbekchani biladimi? Yo'q, bilmaydi. Ha, bu onasini yebsan, bu miskalang necha yosh? Endi 43 ga kirdi dada. 10 yosh kattamisan o'g'ling. Men ham majbur bo'ldim-da dada, nima qilay, shu Rossiyan propiskasini olay deb onasiga uylandim. Alla Pugachovagami? Uni yura Maksim Gorkiy-ku. Что говорит он? So'kinmay rus Ya tilini bil- jizya, sharmanda qilding. Ha, ruscha so'kyapsiz-da. Siz ham tushunadi-ku bu. Uzr. Ey Vlad, ey Vlad. Ovqat kattalar boshlamaydimi? Otang boshlamaydimi birinchi? Vlad otasida 10 yosh katta. Спасибо, сынок. Молодцы. Vlad, Vlad, nima uryapsan otangni? Dada keling, sizni ham Vlad rossiyskiy politsiya qilib qo'yadi. Uray desam bittasi o'g'lim, bittasi nevaram. Papalam, papalam. Tur o'g'lingga tarbiya ber. Nimaga? Aroq ichib multik ko'ryapti. Ey, Vlad! Добрый вечер, дорогие друзья. А Влад дома? Yaxki. Xotining keldi. Vlad o'g'lingni oldi, xotiningni oldi. To'y qil ko'zimga ko'rinma. Ota, bu xotinim emas. Kim? Qizim. Доченька! Dadam men keldim. Tushunmayapman man. Xotining necha yosh? Tirikmi o'zi u? Сколько вам лет? 72. Yo'q, uni mandan katta qizing. Как сама? Хорошо. Хорошо? Да, все нормально. Проходи. Hem